qayerdan chiqadi ayollarda? Qachonki chidash ortida bir kun portlash bo'lsa, u portlaydi. Chunki sharik, tasavvur qiling, mana bizning sabrimiz xuddi sharikday. Puflayapsiz, chiqarmayapsiz. Ya'ni javob yo'q, faqat havo kiryapti. Nima bo'ladi? Bir kun qaysidir razmerga kelgandan keyin portlaydi-da. Portlatganda ham normalniy ovoz bilan portlaydi. Mana shunday vaziyat bo'lmasligi uchun har gal bir nima sodir bo'lyaptimi, o'zingizdan so'rang, menga yoqyaptimi va sizga yoqmayotgan bo'lsa, ekologik, akkuratni, gapni yotig'i bilan, chiroyli qilib, hazil bilan aytishingiz mumkin. Yoki eringizga mana bu gapingiz xafa qildi, juda ham xafa bo'ldim. Ya'ni emotsiyani ichkarida yutish yoki uni yo'q deb qabul qilish emas, go'yoki u yo'q. So, o'chir ovozingni, san haqqing yo'q bunaqa emotsiyada yashashga. Balki meni haqqim bor. Xafa bo'lishga, jahlim chiqishiga haqqim bor, lekin bu ekologik bo'lishi kerak. Ya'ni birovning ustidan bosib o'tish hisobida bo'lmasligi kerak, qizlar.